Do'stlar, sizlar bilan Rox, xullas, biza zombi kartasida o'ynaymiz. Zombi kartasida inson yig'ib o'ynashimiz kerak. Mana shu kartasiga ikkita. Hozir ko'rsataman. Bo'ldi, inson ketdi. Sakra, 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 sakra. Internet yaxshi ishlagani yo'q. Ishlasa boshla. Do'stlar, ovoz realu. Endi nima, biza nima qilamiz? Hozir boshlanadi. Kartaga kirdi. Hozir kirib olsin, boshlaymiz. Kirishda ko'rishinglar mumkin. Boshladik. Biz bu yerda zombilarni o'ldirsak bo'ladi va ovqat pishiramiz. Boshlaymiz. Mana yerda холодильник ni ochib ko'rish kerak. Ochamiz. Холодильник ni ichida ochiling, холодильник ka. Bo'pti, olamiz. Olindi. Спасибо bo'ldi. Uy, bo'ldi. Olamiz. Ola. Ol. Buni ham ol. Olish uncha qiyin. Olamiz. Bo'ldi. Endi olishimiz kerak. Nima, bu yerda nima bor? Qiziqarli narsa bor ekan. Kechqurun tushdi. Tezroq, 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 chino. Nima? Boltam bor. Boltam bilan yoqib turaman men mana itlarni. Kechidi hozir kelishadi. Ungacha ishlarni yopib turing. Mana itlarni qayt. Bo'ladi, mana ekan. Mana itlar tushib qolgan ekan. Kelishyapti. Zombilar. Kelishyapti. Hozir kelishadi. Umuman mana yerda qaysilarini bor? Urusha bo'lar ekan bilan. Zombilar bormi? Kelar. Zombilarni olishibdi. Zombi, assalom. Ovolay sizni. O bo'lmadimi? Ko'tarilmadimi? Narsangiz ko'p. Oldim, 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 oldim. Urush ketyapti ekan. Evet. Urush, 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 urush. Zombini ol. Zombi kattasi ekan. Oldim. Oldik. Давай, qani. Men zombilarni musorga tashlab kelaman, o'zbeklar. Vangay. Bo'ldi. Birinchida yana o'tdik, tashaldimi? Ey, ko'z chiqdimi? Tashay. Internet unchalik yaxshi ishlamayapti. Olamiz. Ol. Nima bo'lyapti? Puchga tashlab olaman. Men borib buni olaman. Ye, bo'lmayapti-yu. Bo'lmadi. Ha, bo'ldi, men ketdim, stolni tashlab kelaman. Stolni tashlaymiz. Qaysisini tashlasak bo'ladi? Bunga bitta yog'och ekan. Yog'och. Hey, kirgizaylik, kirgizaylik, kirgizaylik. Hozircha chiqamiz. Спасибо. Endi tashlaymiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Yo'q, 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 hozircha. Tashlaylik. Qanday tashlaydi? Mana bo'ldi, tashladik. Endi olamiz. Bo'ldi. Oldimmi? Qani tushdimi? Mana turoqlarga tushadi. Adashmasam. Olin, olin, ana yetarkani. Oldim, bo'ldi, bo'ldi. Bitta tushdi, ikkita tushdi. O bo'lmayapti. Go'shim bor ekan. Bu olinadimi, yo'qmi? Olindi, bo'ldi ana. Biz bunga qilib, bu adashmasam, bunday qilsak. Ha, taxta yopilgan. Assalomu alaykum, birodalarim. Men adashmasam go'sht tashlamoqchi edim, go'sht. Tashlaylikchi, tashlaylikchi, tashal. Tashal, tashal. Menimcha dori darmon qilsa bo'lar ekan hozir. Ko'ramiz. Go'shtni tasha, tasha, tasha. Tashalmayapti. Birov kutyaptimi o'zi, biladi, biladimi? Vi, ana chiqdi. Tasha. Ichiga tasha, bo'ldi, chiqdi. Olish kerak, olish kerak, olish kerak. Juva topishibdi. Juvani menga bersa yaxshi bo'ladi. Olaylik, olamiz, olamiz, olamiz. Olsak bo'ladimi? Siz hamma narsangizni shu yerga tashladingiz. Juva ham, bolta ham sizniki. Bu tushunarli. Buni tashlab qo'yamiz. Open qil. Open qilamiz. 0 soniya qoldi. Hozir kechqurun tushadi. Internet ishlasa hozir bo'ladi. Bo'ldi, menimcha internet ishladi hozir. Yana zombilar kelyapti. Voy zombi. O'ldirishyapti. Aptechka bor edi, aptechka. Qani aptechka? Yo'q. Yeb qo'ydik biz. Bu o'rtog'imiz ekan. Bu olaylik. Men afsuski o'rtog'imizni endi tashlab yuboramiz. O'rtog'imiz go'shtdan pitsa qilib tashlab yuboramizmi? Rosa qiziq chiqardi. Lekin biza 20 soniya vaqti bor. Meni tuzatishdimi? Tuzatinglar, tuzatinglar. Sizning boshingizni qaysidir do'stingiz davolab o'zingizga qaytarib berdi. Rahmat. Olmayman. Yo'q, hali keting. Sol, sol, sol. Yonyapti ekan, taxta beradi. Sol, sol. O'rtoqjonlarim kelibdi. Yaxshi kerak bularda. Hol. Uxlatishdi. Taxtalarni olinglar. Taxta bor edi dedingiz. Zombiyim bor ekan, zombiyda. Zombilarni olish kerak. Bo'ldimi? Taxtalarni olinglar. Taxtalarni oldinglarmi, keraklar? Uyda bitta go'sht olamiz. Ikkinchisini ham olamiz. Uchinchisini ham olamiz. Tashlaymiz. 6ta go'sht men ham tashlayman. Давай, ikkita pizza chiqdi. Meniki kattaroq adashmasam solamiz, solamiz. Bizingizga joylaymiz. Mengacha taxtani bor edi, taxta mana yerda tashlab kelaman. Ikkinchi qism ham albatta chiqadi. Hozir. Ikkinchi qism ham albatta chiqadi. 10 minutdan keyin albatta to'xtinglarchi, sabzini olamiz, sabzini olamiz. Sabzini ham qimmatga o'xshayapti. 3ta go'sht olaylik. Bo'ldi. Pul qilibdi nima? Pul. Ketdim, unga tashlaymiz. Ana bo'ldi. Bitta pitsa tayyor. Mana bittasi tashlaylik. Pishdi. Zombilar kelishyapti, uni hal qilib turibsa, men mana yerda pitsa tayyorlayman. Bu sazilgan bor. Ketib pishyapti. Chiqishyaptimi? Chiqishyapti. Taxta uchun rahmat deyverdim. Men ham kurashib qo'yayin, kiringlar. Pomidorlar keldi. Hammasini tashlab yuboraman men. Go'shtni olaymi? Go'shti menga sovg'a beradi. Men go'shtni tayyorlab pitsa turaveraman. Tashlaymiz. Pitsa chiqdi, uni sotamiz, olib qo'yamiz. Zombi keldi. Zombi nima kel? Bo'ldimi? Assalomu alaykum aka. Bularni olish kerak, Uyga ketishibdi. Ha, pitsa tayyor. Pitsaga chiqdi yana. Ko'plilar 3talik. Mana yerga qo'yamiz. Sizlarga ham mana shu o'yin kerak bo'lsa, nomini oxirida aytib qoldiramiz ham. Nomini chiqib ko'rsataman oxirida. Umuman keyingi video 2 bilan chiqadi. Keyingi video 10 minutdan keyin chiqadi, adashmasam. Xullas, iloji boricha eplab qilamiz. Bu apchka bor ekan, apchkani ol. Olib, bu o'rtog'imizni kallasini. Ha, borib maydalab oladi. Hasha, yo'q. Mayda bor. Aytgan joyga borsang tuzatsang bo'ladi. Qayoqqa? Mana yerga borsak bo'lar ekan. Va Man qil. Ha. Do'stimizni tuzatishimiz kerak, u bizga yordam berish. Nima? Quduqqa tashlaveramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Hayır. Ketdi. Ha, da keldi. Tirik qolibdi. Zombilarni olaymi? Taxtalarim bormi? Taxtam yo'q. Taxtani olay. Taxta olinmas ekan. Zombilarim bor, men ham tashlab yuboraman. Osh bo'lsin zombilar. Olamiz. Buni esdalikka rasmga yozib kelamiz. Qani, pitsa Olish demang, mana yerdagi go'shtlarni olib turing. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa, layk bosib obuna bo'linglar. Bu video qiziqarli chiqdi degan umiddaman. Mana shu necha pul bo'lishini ko'ramiz. 56 dollargacha bo'lar ekan bular. Xullas, yaxshi bo'lsa, yaxshi chiqqan bo'lsa, keyingisini Kiki bilan olishga harakat qilamiz. Obuna bo'lib qo'yinglar. Bu hozir beramiz. Tashlaymiz. Hozir kelishadi. Mana shularni o'ldirib ketamiz. Ket achibgan bor meni. Kelishyapti. Kelinglar, shirindan shakar go'shtlarimiz bor. O'lib ket. O'lib ket ham. Yo'qol, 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 yo'qol. O'tib tashlayveramiz. Menimcha, o'rtoqlarimiz tirikmi? Tirikmi, o'likmi, bilmadim. Lekin tirik qolishmadi. To'xtanglarchi. Menimcha, mana bitta meni o'lib ketdi. Bo'ldi, mana bitta buzishyapti, buzishyapti. Oldindan. Orqamdan kelyapti. O'ldirib yuboraman. Mendan senlar yaxshi inson tutdingmi? O'zingga zarba kiyadi. Ovora bo'lma. Bittasini O'lib biz. Xo'sh. Ming afsus.